Assalomu alaykum, hurmatli Buxoro davlat universitetining talabalari. Bugun sizlar bilan falsafa o'quv kursi doirasidagi 13-chi mavzuni ko'rib o'tamiz. Mavzu etika fani va uning jamiyatda tutgan o'rni deb nomlanadi. Mavzuni islom tarixi va manbashunosligi falsafa kafedrasi o'qituvchisi Rajabova Dilnoza tushuntirib beradi. Mavzu quyidagi rejalardan iborat. Birincisi, etika fanining predmeti, mohiyati va tuzilishi, ikkinchi reja, axloqning paydo bo'lishiga oid diniy va ilmiy qarashlar, uchinchi reja, 21 asrda global etosfera, axloqiy muhitni yaratishning zarurati, to'rtinchi reja, etikaning kategoriyalari, tamoyillari va me'yorlarining shaxs va jamiyat munosabatlarida namoyon bo'lishi kabi rejalardan iborat. Sizga oldingi mavzulardan ma'lumki, falsafa fani bir necha bo'limlarga bo'linadi. Ontologiya borlig haqidagi ta'limot, gnesiologiya bilish nazariyasi, ijtimoiy falsafa jamiyat haqidagi ta'limot, aksiologiya qadriyatlar to'g'risidagi ta'limot, antropologiya falsafada inson muammosini o'rganuvchi inson to'g'risidagi ta'limot, etika axloqshunoslik, estetika esa nafosatshunoslik bo'limlari sanaladi. Etika, axloqshunoslik nazariyasi sifatida inson tarbiyasining dastlabki davrlaridan boshlab namoyon bo'la boshlaydi. Shu davrga qadar ilmi ravish, ilmi axloq, odobnoma fanlari tarzida o'tib kelingan. Atama bizga g'arb olimlaridan kirib kelgan bo'lib, etika so'zi yunoncha etos, odat, fe'l, fikrlash tarzi degan ma'nolarni ifodalaydi. Atamani birinchi bo'lib Arastu fanga olib kirgan. Miloddan avvalgi 4-chi asrda yashagan Arastu fanlarni quyidagicha tasniflaydi. Birinchisi, nazariy fanlar. Ushbu fanlarga falsafa, matematika, fizika, amaliy fanlar, etika va siyosat, notiqlik, oratorlik fanlari, ijodiy fanlar, san'at, hunarmandchilik va amaliy san'at fanlari deb sanab o'tadi. Sharqda axloq, arabchada xulq so'zining ko'plik ma'nosini ifodalanishidan kirib kelgan. Fanga jadid olimlaridan biri bo'lgan Abdulla Avloniy quyidagicha ta'rif beradi. Insonlarni yaxshilikka chaqiruvchi, yomonlikdan qaytaruvchi bir ilmdir. Yaxshi xulqlarning yaxshiligini, yomon xulqlarning yomonligini dalil va misollar ila bayon qilib turgan kitobni axloq deyilur, deydi Abdulla Avloniy. Demak, axloqshunoslikka quyidagicha ta'rif beramiz. Axloqshunoslik bu axloq nazariyasi bo'lib, kishilarning axloqiy hayotini o'rganadigan, axloqiy hodisalarning o'ziga xos xususiyatlari va rivojlanish qonuniyatlarini ochib beradigan eng qadimgi insonshunoslik fanlaridan biridir. Uning eng kichik birligi sifatida odob keltirilsa, odob ayni bir individ yoki insonning zohirida, xulq va axloq tarzida namoyon bo'ladi. Axloq barcha odamlar uchun birdek taalluqli hisoblangan, ijtimoiy talablar hamda ehtiyojlarning munosabat shaklidagi ko'rinishidan iborat bo'lib, insonga berilgan ixtiyor erkinligining hatto harakatlar jarayonida ichki iroda kuchi tomonidan oqilona cheklanishini taqozo etuvchi ma'naviy hodisa sanaladi. Axloqning quyidagi eng muhim funksiyalari mavjud. Dastavval kishilar axloq kishilar orasida turli munosabatlarni muvofiqlashtirish vazifasini bajarsa, keyinchalik kishilar faoliyatining insonparvar qadriyatlari va me'yorlarini belgilab berish vazifasini o'taydi. Shuningdek, shaxsni ijtimoiylashuvida ham axloqning vazifa va o'rni beqiyosdir. Axloqning asosiy ilmiy mezonlari quyidagilardan iborat. Axloqiy tushunchalar, axloqiy tamoyillar va axloqiy me'yorlar. Keyingi o'rinlarda, 3-chi rejada biz ushbu atamalarning har biriga alohida to'xtalib o'tamiz. Axloq tushunchalari, tamoyillari va me'yorlar. Axloqning insonshunoslikning asosiy tushunchalari sifatida, demak, birinchi bo'lib ko'plab o'rinlarda qo'llanilganligini yoki hayotimiz davomida borligini ifoda etuvchi fazilatlarda ko'rish mumkin. Bu yaxshilik, yomonlik, adolat, burch, vijdon, insonparvarlik, mehnatsevarlik, vafo, sadoqat kabi tushunchalarda demak, axloqiy normalarni, fazilatlarni, birliklarni ko'rib o'tish mumkin.
Dastlabki öründe axloq tushunchasi, tamoyillari va me'yorlarini ajratib oladigan bo'lsak, tushuncha ayni bir inson yoki individ axloqida yoki zohirida namoyon bo'ladigan fazilatlar birligidir. Uning ko'pligi, ya'ni tamoyillarda namoyon bo'ladi. Demak, bir necha insonlar yoki insonlar guruhida axloqning tamoyillari namoyon bo'ladi. Uning me'yorlari esa bir necha insonlar guruhi yoki ayni bir millat basharning fazilatlarini ifodalaydigan axloqiy me'yorlar yoki fazilatlar to'plami sanaladi. Demak, axloq tushunchalarini birma-bir ko'rib o'tadigan bo'lsak, bu yaxshilik va yomonlik. Axloq bilan axloqsizlikning farqi qarama-qarshiligini yaxlib bir shaklda ifoda etadigan tushuncha. Keyingisi adolat, bu tenglikning haqqoniy va taqdirlashning zaruriy o'lchovi hisoblanadi. Adolat qonunga muvofiq xulqdir deb ham ataladi. Burch shaxsning jamiyatga yoki kishiga bo'lgan axloqiy munosabatini ifodalaydi. Burch hissi tufayli nojo'ya harakatlar qilishdan inson ma'naviy jihatdan o'z-o'zini tiyadi yoki tiyilishga erishiladi. Vijdon ko'zga ko'rinmas, lekin ulkan va mutlaq aybsiz axloqiy hodisadir. Vijdon azobi qalbdagi odamiylikka e'tiqodning talabi hisoblanadi. Va ushbu kategoriyalar tushunchalarining barchasi inson ma'naviyatida, zohirida, botiniy uning tarbiyasi, ma'naviy dunyosi bilan bog'liq tushunchalar hisoblanadi. Axloq tamoyillari, shuningdek, insonparvarlik, erktevarlik, vatanparvarlik, millatparvarlik, fidoyilik, ziyolilik, mehnatsevarlik, tinchlikparvarlik, jo'mardlik, o'zbekchilik, mehmondo'stlik kabi holatlarda ham namoyon bo'ladi. Endi ushbu tamoyillarning har biriga alohida to'xtalib o'tamiz. Dastavval insonparvarlik bu insonning eng yuksak ijtimoiy vazifasini belgilaydigan va barqaror etadigan g'oyalar, qarashlar va e'tiqodlar majmui hisoblanadi. Erkparvarlik insonning eng oliy saodati huquqini ifodalovchi ushbu fazilatda, demak, qadimiy insoniy tushunchalardan biri sanaladi. Erksiz inson asr, erksiz millat qul, erksiz millat mustamlakadir deb keltiriladi. Va bashariyat tarixida erk uchun, mustaqillik uchun, ozodlik uchun xalqimizning yoki insoniyatning qay darajada kurashganligini ko'plab misollar bilan keltirib o'tish mumkin. Vatanparvarlik bu insonning o'z vataniga muhabbati, uni asrab avaylashga bo'lgan ishtiyoqini anglatuvchi axloqiy tushuncha hisoblanadi. Millatchilik yoki millatparvarlik. Ushbu iboralar juda bir-biridan farqlanadi, garchi o'zagi millat degan so'zdan olingan bo'lishiga qaramasdan. Millatchilik ayirmachilik yoki Yevropada separatizm. Bu illat hisoblanadigan axloqning tushunchalaridan biri hisoblanadi. Demak, millatchilik o'z millatini ajratib olib, unga buyuklik maqomini berishga bo'lgan intilishni ifodalasa, millatparvarlik boshqalarni kamsitmagan holda o'z millatining ravnaqi uchun kurashish, bu yo'lda lozim bo'lsa o'z hayotini fido qilishni ifodalaydigan fazilatlar namunasi hisoblanadi. Ziyolilik ziyolilikning eng yorqin namunasi sifatida jadidlik yoki jadidchilik faoliyatini oladigan bo'lsak, demak, jadidchilik faoliyatida ziyolilik yuzaga kelganligini ko'rish mumkin. Ya'ni xalqning ziyolilikka, ya'ni ongini, huquqini, o'zligini tanishga bo'lgan ilg'or harakatini ko'rib o'tish mumkin. U inson ziyolilik insoniyat jamiyatidagi madaniy, intellektual, aqlli taraqqiyot bilan bog'liq bo'lgan ijtimoiy hodisadir. Fidoiylik. Fidoiylik insonning muayyan mamlakat va jamiyatdagi qoidalarini, huquqiy me'yorlarini buzmasdan yashash mumkinligini ifodalaydi. Shu yo'rinda ziyolilik bilan fidoiylikning o'zaro farqlarini tushunib yetish juda muhim. Chunki inson yoki millat ziyoli bo'lishi mumkin,
Ammo fidoyi bo'lish fazilati har kimga ham nasib etavermaydi. Chunki inson o'zini ziyoli qilish bilan birga millatini shakllantirishga, uni tarbiyalashga, uni ma'naviy yuksaltirishga bo'lgan intilishi tufayli fidoyi bo'lishi ham muhim ahamiyat kasb etadi va bu ulug'vor fazilat har kimga ham nasib etavermaydi. Yoki buni har kimda ham ko'rishga muvaffaq bo'lish juda qiyin. Mehnat sevarlik. Mehnatni sevgan inson ijtimoiy iqtisodiy sharoitini risoladagidek yo'lga qo'ygan, jamiyatda o'z ehtiyojlarini qondirib farovon yashashga muvaffaq bo'la olishini ifodalaydigan ijtimoiy hodisa. Tinchlik parvarlik. Urushning qon to'kishining har qanday ko'rinishini inkor etadigan muhim fazilat sanaladi. Tinchlik parvarlik insonlar ongida eng dastlabki davrdan yo'lga qo'yilishi kerak bo'lgan va qadrlanishi lozim bo'lgan ulug'vor hodisa ijtimoiy birlik sanaladi. Jo'mardlik Yevropada altruizm nomi bilan ham, demak, Ergüsgon uni fanga olib kirgan alohida ibora sanalsa-da, sharq xalqlarining qon-qoniga singib ketgan yoki uning asotir miflariga borib taqaladigan insoniy fazilatlardan biridir. Mardlik o'zbek o'g'loniga xoslik yoki munosib xarakter ekanligini ham alpomish, shiroq, to'maris kabi milliy rivoyatlarimizda ham ko'rish mumkin. O'zbekchilik ayni bir millatning o'zigagina xos bo'lgan, uning mentalitetini ifodalaydigan qirralari, xarakter jihatlarini ifodalovchi birikma. O'zbek xalqining o'zbekchiligi yoki uning o'ziga xos mentalitetini aynan uning qaysi xususiyatlari ko'rsatib beradi? Bu mehmondo'stlik, non shahri bo'lgan, demak, bag'ri kengligi, bolajonligi, mehmonsevarligi. Uning qo'li kengligi, qo'li ochiqligi va demak mehmondo'st fazilatlari, mehmondo'stlik fazilatlari o'ziga xosligini belgilaydi. Axloqiy me'yorlar va ularning amaliy ahamiyati halollik, rostgo'ylik, hayolilik va insoflilik, xushbinlik, shirin suhandlilik, kamtarlik, bosiqlik shuningdek xudbinlik va shuhratparastlik kabi illatlarda ham ko'rinadi. Halollik bu ulug'vor fazilat sanalib, bunda vijdon, adolat, burch kabi axloqshunoslik tushunchalari o'zaro jipslashgan hisoblanadi. Halollikda inson o'z qadri qimmati, haqqi, huquqining moddiy va ma'naviy birligi sifatida ifodalanishi nazarda tutiladi. O'zgalarning haqqi huquqiga xiyonat qilmagan holda o'z haqqini talab etilishi ham alohida bir xarakter sifatida namoyon bo'ladi. Buning Behbudiyning haq olinur, berilmas degan mashhur iborasini keltirib o'tish bilan ham ifodalash mumkin. Halollik dastlab diniy tushuncha sifatida vujudga kelgan bo'lib, har bir musulmonning yemoq ichmog'i, jinsiy va iqtisodiy hatto harakatlari sifatini belgilab beruvchi shar'iy me'yor sifatida amalga oshirilgan. Insoflilik, ijobiylikni halollikdan ham bir qadam olg'a ko'rinishi hisoblanib, insof, vijdon tamoyillari tushunchalari etikaning asosiy tushunchalaridan biri sanaladi. Insof insonning ma'naviy, botiniy dunyoqarashini namunasi sanaladi. Shuning uchun insonning xatti-harakatlarida uning insof normalari, kategoriyalari, ko'rinishlari aks etadi. Shunday ekan, biz uning zohiridan turib vijdonini, insofining o'lchovini belgilay olmaymiz. Insonning axloqidagina uning sifatlari namoyon bo'ladi. Hayolilik Hayolilik insonning o'zi sodir etgan yoki boshqalar vositasida amalga oshiradigan axloqning zid xatti-harakatlari, noqulay vaziyatlaridan saqlanishga bo'lgan tushunchani ifodalovchi birikma. Hayolilikni tushuntirganda juda ham mashhur bir iborani keltirib o'tish mumkin. Andishani nomini qo'rqoq qo'yma degan. Ya'ni inson ko'p narsaga qodir bo'lsa-da,
juda ko'p imkoniyatlarga ega bo'lsa-da, ulardan o'zini ma'naviy tiya olishi, o'zining demak, nima qila olishi, nazorat qila olishi holati ham andisha qildim. Ya'ni hayo qildim shu holatdan, mana shu ishni qilishdan degan birikmada ifodalanadi. Ya'ni bunda axloqning bir kategoriyasi, normasi sifatida ushbu insoniy fazilat aks etadi. Xudbinlik illati o'z individual ehtiyojlarini hamma narsadan ustun qo'yadigan axloqiy hislat illatni anglatuvchi tushuncha sanaladi. Ushbu illatlardan yana biri shuhratparastlik sanaladi. Shuhratparastlik shon-shuhrat ketidan quvadigan va bu yo'lda har qanday axloqsizlikdan qaytmaydigan insonlar toifasidagi xislat sanaladi. Demak, ushbu illat ham axloq, ya'ni axloqshunoslik nazariyasi etika kursi doirasida dastavval uning paydo bo'lish sabablari, keyinchalik chegaralanishi va insoniy fazilatlardan uning demak chiqarib yuborilishi, bartaraf etilish yo'llari ko'rib o'tiladi. Demak, o'quvchilar, bugungi dars davomida siz etika kursi doirasida qanday tushuncha, tamoyil va mezonlar o'tilishi to'g'risidagi ilm bilimga ega bo'ldingiz. Keyingi kurslarda siz bilan ularning har biriga yana batafsil to'xtalib o'tamiz. Bugunchalik darsimiz tamom. Sog' bo'ling.